Assalomu alaykum barchaga. Bugungi darsimizda biz Vue.js'da template reflar bilan batafsil tanishib chiqamiz. Komponentlar ichiga chuqur sho'ng'ishdan oldin ushbu mavzuni tushuntirishga qaror qildim. Keyin bo'lsa bemalol keyingi darslarimizdan boshlab komponentlar bilan ishlashni davom ettiramiz. Birinchi navbatda Chrome'ga kira olaman. Bugungi loyihamizni noldan yozamiz. Kimda-kim install qilishda qiynalayotgan bo'lsa, ularga yana takror bo'lishi uchun. Birinchisi Vue install CLI deb yozamiz. Installation. Birinchi navbatda siz kompyuteringizga Vue'ni global o'rnatib qo'yishingiz kerak. U uchun nima qilasiz? NPM install global Vue CLI yoki yarim bilan o'rnatsangiz ham bo'ladi. Yarim bu yangi chiqqani, NPM'dan ko'ra sal nima desa bo'ladi, NPM ba'zi kamchiliklarini yarim to'ldirib ketgan. Undan oldin sizni notebookingizga Node.js o'rnatilgan bo'lishi kerak albatta. Endi birinchi navbatda CMD'ga kira olaman va desktopga o'ta olaman. Va u yerda Vue Refs degan bitta papka ochaman. Va mana ko'rishingiz mumkin, Vue Refs degan papka ochildi. Vue Refs degan papkaga kira olaman. Endi buni Visual Studio Code'da ocha olamiz. Visual Studio Code ishga tushdi. Endi birinchi navbatda siz Vue.js'ni o'rnatishingiz uchun kompyuteringizga global tarzda shuni copy paste qilamiz. Shu narsani o'rnata olishingiz kerak bo'ladi. Menda bu o'rnatilgan, shart emas. Endi biz proyekt yaratmoqchi bo'lsak, Vue create qilamiz va proyektni nomini beramiz my app. Agar siz proyektni ushbu papkani o'ziga sazib qilmoqchi bo'lsangiz, ya'ni bu yerdan chiqib ketamiz yana. Mana bu papkani o'ziga, undan nima qilasiz? My appni o'chirasiz va bu yerga nuqta qo'yib qo'yasiz. Shu papkani ichiga sazlat qilib beradi. Xayr, my app degan bitta yana folder ochamiz va enterni bosamiz. Albatta sizda internet bo'lishi kerak bu uchun. Endi esa bu yerdan manual select features'ni tanlaymiz va enterni bosamiz. Endi biz loyihamizda nima kerak bo'lsa, tab orqali masalan TypeScript qo'shmoqchi bo'lsangiz, tabni bossangiz, TypeScript qo'shiladi. Hozircha bizga shart emas. Bu yerdan line formatdir ham kerak emas, yana enterni bosamiz. Qaysi versiyada ishlatasiz? 3 yoki 2? Albatta oxirgi versiya 3 ni tanlaymiz va yana enter. Save this as a present for future projects. Yo'q, shart emas. None bosamiz. Install qilishni boshladi. Bu ham biroz vaqtni talab etadi. Mana loyihamiz ham o'rnatilib bo'lindi. Buni qayerdan bilamiz? Bu yerda successfully created project my app. Get started with the following commands. Quyidagi command orqali kirib oling deyapti. Va birinchi cd my app qilamiz. Appga kira olaylik va run qilishimiz uchun npm run save qilamiz va enterni bosamiz. Starting development server ishga tushyapti. Endi Chrome'ga kiramiz va localhost'da 8080'da Vue.js ishga tushdi. Default holatda o'zi shunday turadi. Endi biz ortiqcha narsalarni olib tashlaymiz. Birinchi navbatda bitta buyurga qaytib chiqamiz va to'xtatib turamiz. Nima uchun deganda Visual Studio Code'da my appni boshqatdan ochib olamiz. Oldin bu yerni o'zida ochilib qolgan ekan. Vue Refs'da shuning uchun qaytadan ochib oldik. Endi yana qaytadan run qilamiz. npm run save va enterni bosamiz. Ishga tushdi. Endi source'ga kiraman, components'ga kiraman va ortiqcha narsalarni olib tashlayman. Hozir hello component kerak emas bizga. App view'ga kiraman va hello'ni olib tashlaymiz buni ham. Hozir kod birmuncha yomon turibdi. U uchun to'g'ri bo'lishi uchun
Vector degan kutubxona bor, shuni o'rnatib olishingiz kerak. Enable qilamiz buni. Kodga qaytamiz, mana kod chiroyli ko'rinishga keldi endi. Endi bu yerdan import qilingan komponentani ham olib tashlaymiz va bu yerda image bilan komponenti ham kerak emas va h1ga hello view degan yozuvni chiqaramiz va natijani ko'rsak, mana ko'rishingiz mumkin, Vue.js ishga tushdi. Biz yozgan yozuv ham ko'rindi. Endi buni oldingi darslarimizda ham ko'rgan edik. Bu yerda data bor edi. Bu yerda tepada belgilab qo'yamiz. Ichida return. Datani ichida bizda ma'lumotlarimiz bor. Masalan, title'ga hello Vue app deymiz va bu yerda dinamik holda uzatishimiz uchun title deb shunchaki yozib qo'ysak bo'ldi. Endi ko'rsak, hello Vue appga o'zgardi. Masalan, buni o'chirsak, dinamik tarzda o'chadi. Ma'lumotlarni template'ga qanday yuborishni ham tushunib oldingiz. Shunchaki bu yerda bir o'zgaruvchi ochasiz, framework. Framework o'tki Vue deb. Uni bu yerga ichiga oradan vermeye kaldı mı geldi? Evet, biz bu. Ama aslında burada yapmaz. Vay, özür. Ecek ki. Buyur ki, şunu çeki. Frame. Word diye yazıp koyamız. Ve neticeni görsek. Bana view yazı çıkı yaptı. Dinamik tarzda uzatı şunu ne buladı? En de hazırca burada gerek imez. Bunu hem optaşayımız. En de bugün dersimizde uzun asılsın. Refs ref degan attribut bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni oldindan qisqacha ma'lumot berib o'tib ketaman. Masalan, siz DOM elementlari bilan JavaScriptni bog'lashingiz uchun document query selector yoki bo'lmasa document get element by id berib, u yerda ids orqali siz через DOMga murojaat qilar edingiz. Vue.js da bu qanday bo'ladi? Vue.js da masalan, bitta input ochaman. IDs kerak emas. Bu yerga ref degan attributi bor o'zini. Masalan, bunga bitta nom beraman. Name degan nom bo'lsin. Endi metodga o'taman. Bu virgul noto'g'ri joylashib qoldi. Endi bu yerdan virgul qo'yamiz va metodga o'taman. Bu yerda yana bitta button bo'la qolsin. Button qilaman va click bo'lganda handle click bo'lganda qaysi metodimiz ishlasin? Handle click degan metodimiz ishga tushsin. Endi metodga o'taman va handle click degan metod yarataman, funksiya va ishlashini tekshirib ko'ramiz. console.log working degan yozuv ishga tushsin. Natijani ko'ramiz. Buttonga bir o'ta yozib beraylik. Click me degan. Endi hozir nimagadir ishlamadi. Qo'yish handle click. Handle click. Hamma narsa to'g'ri. Nima xato bo'lishi mumkin? Prosmotr kod. DevTools'ga o'tamiz. Button click, handle click, metodus, handle click. Uzr. Bu yerda katta el bo'lib qoldi. Endi ishlatib ko'ramiz. Mana konsolga working degan yozuv chiqyapti. Ko'rishingiz mumkin. Endi ref o'zi nima vazifani bajaradi? Vue.js'da ref DOM bilan to'g'ridan to'g'ri reference qiladi, murojaat qiladi. Xuddi JS da DOM'ga qanday bog'lansak, document query selector all bo'lsa, Vue.js dan xuddi shunaqa bo'ladi. Masalan, tekshirib ko'ramiz. Oddiy console.log ga input ni o'zini chiqarib ko'ramiz. Bu uchun qanday murojaat qilamiz? JS ichida dollar belgisi, nuqta dollar belgisi, refs qilaman va name ni chiqaraman. Bu name qaysi name? Shunchaki ref, reference bo'lgan name.
Endi buttonga klikni bosamiz. Mana ko'rishingiz mumkin input. Inputimizni olib beryapti va undan keyin ichidagi qiymatni ham olib berdi deyish mumkin. Masalan, bu yerga salom deb yozsam, klik qilsam, mana inputning ichidagi qiymatni olib beryapti. Endi buni tushundik, mayli tura qolsin bu. Endi nima qilishimiz mumkin? Zestni ichidagi refs name'ga ya'ni name o'zini class list degan attribute bor edi. JavaScriptda bilsangiz, class list qanaqadir class qo'shib beradi va add qilamiz. Nima qilamiz? Masalan, active degan class qo'shib qo'yishimiz mumkin. Endi buni qayerdan bilamiz? Buni o'zini yana boshqatdan ochib olaman. Mana input va klikni bossam ko'rishingiz mumkin. Ya'ni buttonga klikni bosganimda menga inputga class active degan class bizga qo'shib beryapti. Yoki bo'lmasa zestni ichidagi dollar belgisi refs name fox degan metod bor inputni. Buttonni bosganimizda inputga fox bo'lish kerak. Klikni bosaman. Mana ko'rishingiz mumkin inputga fox bo'lyapti. Yana nimada ishlatishimiz mumkin? Masalan, bu yerda h1 ochaman va ichiga salom react deb yozishim mumkin. Natijani tekshiramiz. Mana salom react chiqdi. Biz buni qanday qilib o'zgartirib qo'yishimiz mumkin? Ref yordamida. Masalan, bu yerga ref deb yozaman va unga birorta nom beramiz. Hello degan nom. Endi JS'da qanday qilar edik bu narsa? Text content degan narsa bor edi, yo inner HTML degan narsa. Bunda ham xuddi shunday qilamiz. JS'da ichidagi dollar belgisi nuqta, nuqta olib ketibdi, dollar belgisi. Refs ichidagi, ya'ni nima? Hello ni text contentiga barobar hello react emas, hello view deb yozamiz. Button bosilgan. Shu narsa ishga tushsin. Tekshirib ko'ramiz. Klikni bosdik. Mana hello view degan harakat bajarildi. Endi yana nima qilishimiz mumkin? Endi bosilganda yana list ichidagi dollar refs ichidagi hello ni style background ya undi color barobar red bo'lib qolsin. Tekshirib ko'ramiz. Klikni bosdim. Mana ko'rishingiz mumkin. Hello view ga o'zgardi va biz bu yerdan turib uni style background colorni qizilga o'zgartirib qo'ydik. Ya'ni buni qayerdan ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda h1 style color red degan o'zi CSS-ni qo'shib qo'yapti bizga. Menimcha refs-ni tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Shunchaki buni document query selector all orqali domga murojaat deb tushunishingiz mumkin. Xuddi biz JavaScriptda ishlatganimiz kabi berilgan IDC yoki class orqali o'sha narsalarni qabul qilib domga biz o'zgartirish kiritishimiz mumkin xuddi shu orqali. Bu yerda ham xuddi shunday. Bu yerda faqat document query selector all orqali murojaat qilmaymiz. Ref orqali reference bo'ladi. O'rtada ko'prik. Shu narsa orqali biz o'zimiz kodlarimizni yozishimiz mumkin bemalol. Shu bilan darsimiz tugadi. Keyingi darsdan xudo xohlasa komponentlarga chuqur kirib to'liq tushuntirib berishga harakat qilaman.